Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yo'q, charchashga vaqtim yo'q. Bugun o'sha o'zingiz aytganingizdek, oila qurishdagi umuman oltin qoidalar haqida gaplashsak. Mhm. Oila qurishdan oldinmi yoki oila qurish jarayonida bo'ladigan oltin qoidalar. Ha. Demak, bilasizmi Umar, har qanaqa inson oila qurishdan oldin bo'ladigan ba'zi bir me'yorlar bor. O'sha me'yorlarni anglashimiz va tushunishimiz kerak bo'ladi. Odatda oila quradigan inson, erkak bo'lsin, ayol kishi bo'lsin, ijobiy jihatlarga e'tiborni qaratadi-da. Ijobiy tomonlariga. Misol uchun, deylik, to'y marosimi qayerda bo'lishi yoki san'atkorlar kerak bo'lsin, misol uchun kimlar keladi, nima bo'ladi. Lekin asosiy narsa baribir ham oila anaqasi shartnomasi uzoq muddatli yoki abadiy bo'lgach, endi uzoqqa qarashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, shunaqa bir me'yorlar bor, shunaqa bir qonunlar bor yoki qoidalar desak bo'ladi, ta'bir joiz bo'lsa. Mana shu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak bo'ladi. Chunki har qanday holatda insonni bizni ishlarimiz o'z-o'zidan bizni tafakkurimizga, ongimizga bog'liq bo'ladida. Ongiz qattiqcha yetib bora olsa, o'sha ishlarni ado qila olasiz, bajara olasiz. Ongiz yetib borgan joygacha siz harakat qila olasiz. Mana shunga taalluqli bo'lgan ba'zi bir narsalar haqida gaplashamiz. Birinchidan, birinchi qoida shunaqaki, kim bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi jamiyat, qaysi elat, qaysi millat, qaysi din vakili bo'lishidan qat'iy nazar bilishimiz kerak bo'ladi. Mutlaq baxtli oila degan tushuncha yo'q. Ya'ni mutlaq saodatli yoki baxtli oila degan tushuncha yo'q. Nima demoqchiman bu so'zim bilan? Bilasizmi, ya'ni saodat deganda biz doim nima qilamiz? Saodat deganda doimo, aaa, doim siz xursandsiz, doim baxtlisiz, Tinchlik, doim sog'lom. tabassumdasizda. Mana shunaqa narsani xohlaydi. Mana shunaqa narsani inson o'ylaydida. Lekin oila deganda bunaqa narsa bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki oilani o'ziga yarasha tashvishlari bor. Farzand tarbiyasi bor, uni nafaqasi bor, bolalarni kasha pamperslari bor, suv, gaz, svetlarni to'lovlari bor, tushunasizmi? Demak, o'z-o'zidan tushunishimiz kerak bo'ladiki, mutlaq baxtli oila emas, balkim muvaffaqiyatli oila bo'ladi. Muvaffaqiyatli. Ya'ni, biz bir xil emasmiz. Har bir insonda o'zini qarashi, o'zini xarakteri, o'zini dunyoqarashi bo'lishi mumkin. Siz xush ko'rgan taomni man xush ko'rmasligim mumkin. Siz yaxshi ko'rgan rangni man yaxshi ko'rmasligim mumkin. Albatta, qanaqadir ma'noda kelishmovchilik bo'lishi mumkin. Lekin muammo nimada? Muammo kelishmovchilik bo'lmaslikda emas. Muammo kelishmovchilik bo'lganida, nizo bo'lganida, undan chiqish yo'llarini bilmasligimiz. Mana shu katta muammo hisoblanadi. Demak, birinchi qoida shundan iboratki, mutlaq baxtli oila bo'lmaydi. Balki muvaffaqiyatli oila bo'ladi. Chunki oila bu mas'uliyat degani. Oila bu o'zaro bir-biriga qadam tashlash degani. Oila degani qanaqadir xato, qanaqadir holatlardan ko'z yumish degani. Shuning uchun doim aytiladigan narsa, oilalar haq ustiga barpo bo'lmaydi. Man doim gapiraman shu narsani. Oilalar haq ustiga emas, balkim nimani ustiga barpo bo'ladi? Oilalar rahmat, mehr-shafqat, muruvvat, nimadir esdan chiqarasiz, nimadir ko'rmaganga olasiz, nimadir narsadan ko'z yumasiz. Mana shunga o'xshagan narsalar ustiga umuman olganda fazilat deyiladi. Fazilatlar, axloq va odoblar ustiga quriladi. Haqlarchi haqlar? Haqlar oila qurishdan oldin o'rganiladi. Agarda kimki o'sha haqni ado qilishga qurbi yetsa, marhamat qadam tashlasin, misol uchun. Lekin nizo bo'lganda yana ko'tariladi. Mutaxassis oldida ko'tariladi. Shuning uchun birinchi qoida doim bilishimiz kerak bo'ladi. Mutlaq saodatli emas, balki muvaffaqiyatli oila bo'ladi. Mutlaq baxt tushunchasi yo'q. Har qandoq inson oilasida albatta nizo, kelishmovchilik bo'lishi mumkin. Bu degani baxtsiz degani emas. Xo'p, ikkinchi qoida. Bilasizmi? Ya'ni har qandoq qiz bola yoki o'g'il bola bilishi kerak bo'ladi ikki tomon ham. Misol uchun, ayniqsa erkaklarga bu narsa ko'proq taalluqli bo'ladi deb o'ylayman. Misol uchun, kimnidir qizini oladigan bo'lsa yigit, uni yedirmoqlik yoki ichirmoqlik uchungina olmaydida. Yoki deylik qiz tomonga aytsak bo'ladi. Qiz tomon turmushga chiqqach taom pishirib beradi. Taom pishirib beradi. Uyni tozalaydi, bolalarni tarbiya qiladi. Oila buning ustiga qurilmagan. Ya'ni oila degani bu narsani tushunmaymiz. Faqatgina bu narsa emas.
Oddiy narsa. Misol uchun, ko'pincha aytiladiki, "Shukr qiling" deyiladi. Albatta shukr qilishimiz kerak. Hamma shukr qilish kerak bo'ladi. Bu narsaga biz buyurilganmiz. Lekin qarangda, siz, deylik, hamma narsani, ya'ni yemagan narsangiz yo'q. Aytiladi-ku o'zbek tilida. Yoki, aytiladiki, misol uchun, yaxshi joyda turasiz. Hamma narsangiz bor. Asosan moddiyatga qaraladi-da. Ayol kishi ham xuddi shunaqa qilishi mumkin. Deylik, sizni man, deylik, taomingizni pishirib beraman. Libosingizni yuvib beraman. Uyingizni tartiblayman. Lekin bilishimiz kerak bo'ladi. Qiz bola turmushga chiqishidan oldin balkim yaxshiroq yegan bo'lishi mumkin-da. Yaxshi oziqalangan bo'lishi mumkin. Yaxshiroq uyda turgan bo'lishi mumkin. Yaxshiroq e'tibor, izzatda bo'lgan bo'lishi mumkin. Va ko'pincha shunaqa bo'ladi. Endi o'g'il bolaga erkak kishiga keladigan bo'lsak, balkim turmushidan oldin, balkim, deylik, uylanishidan oldin u uni uyi yaxshiroq tartiblangan bo'lishi mumkin. U yaxshiroq, misol uchun, kiyimi yuvilgan bo'lishi mumkin. Deylik, u yaxshiroq taom yegan bo'lishi mumkin. Gap faqat unda emasda. Gap faqat unda emas. Mana shu narsani tushunishimiz kerak bo'ladi. Mana shu narsani faqat tushunishimiz, balkim anglashimiz kerak bo'ladi. Chunki odatda erkak kishi yoki ayol kishi nima qiladi? Ikki tomonni bir-biriga bo'ladigan moddiy tomonligida gapirishi mumkin. Yo'q, gap faqat moddiyatda emasdi. Gap moddiyatda emasdi. Mana shu hozir e'tibordan biz 3-qoidaga o'tamiz. 3-qoidada aytiladiki, ayol kishiga qarata, erkak kishiga qarata aytiladiki, uning hissiyoti haqida so'rang. Uning hissiyotini so'rang deyiladi. Va ayol kishiga aytiladiki, uning fikri haqida va uning fikrini so'rang deyiladi. Bu 3-qoida edi. Ya'ni oddiy narsa, erkak kishi uning hissiyotini so'rash kerak bo'ladi. Misol uchun, "Qandoq dam? Ishdan kelgach kuni qandoq o'tdi?" Nima uchun? Chunki bu o'rinda o'z-o'zidan ayol kishini yaralish haqida gap ketadi-da. Ayol kishi 3 ta narsaga muhtoj bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tomondan, o'shaning birinchisi va eng muhimi e'tibor bo'ladi. E'tibor bo'ladi. Ayol kishi vafot etishi mumkin jismonan, lekin undan oldin uni, men doim aytaman, u ma'nan vafot etadi-da, ruh ichida qoladi. Ruhi chiqmaydi, chirqiydi. Nima uchun? Chunki e'tibor yo'q-da. Shunaqa erkaklar bor, misol uchun aytadiki, "Man yaxshi yedirib qo'ydim, yaxshi ichirib qo'ydim." Tushunyapsizmi? Yaxshi joyda yashatib qo'ydim. Lekin, bilasizmi, buni o'zi baxt emasda. O'z-o'zidan dopamin gormoni, o'z-o'zidan serotonin gormoni va boshqa gormonlar bu narsa bilan ajralmasdi-da. Bu narsa bilan ro'yobga chiqmas edi. Misol uchun, mana ba'zi ayollar, misol uchun, eriga "Menga e'tibor kerak. Menga, deylik, ayol kishi qulog'i bilan yaxshi ko'radi. Sizni e'tiboringizga muhtojman. Sizni go'zal so'zingizga muhtojman" deganida erkak kishi tushunmasligi mumkin. O'z-o'zidan erkak kishi aytadiki, "Janjal boshlamagin. Falonchidan ko'ra yaxshiroqsan, pistonchidan ko'ra yaxshiroqsan" deydi va o'z-o'zini moddiy tomonga olib boradi. Axir insonni o'zi moddiyatdan iborat emas. Bizni hissiyotimiz bor, bizni qalbimiz bor, bizni vijdonimiz bor, bizni ruhiyatimiz bor, bizni asablarimiz bor va hokazo. Mana shu narsada, mana shu bekatga erkak kishi e'tibor bermoqlik kerak bo'ladi. Shuning uchun erkak kishi aytiladiki, "Is'al an mashaa'iriha", ya'ni uning hissiyoti haqida so'zlang. So'rang. Misol uchun, gapingizni olsa ham, olmasa ham so'rang. U haqida gaplashing. Chunki ayol kishi nima qiladi? Bu narsaga muhtoj. Bu narsaga muhtoj. Shuning uchun erkak kishi buni yaxshi bilishi kerak bo'ladi va buning muqobilida, buning ro'parasida o'z-o'zidan ayol kishi aytadiki, buning, ya'ni eringizni nimasi? Fikri va qarori haqida so'rang. To'g'rirog'i fikrlari haqida so'rang. Chunki erkak kishi baribir ham namunada. Erkak kishi, uyni anaqasida, mas'ul shaxsi. Uni erkakligini bildiradigan narsa uning fikrini so'rashingiz bo'ladi. Chunki ayni o'sha o'rinda u o'zini uyini rahbari, o'zini go'yoki erkak kishi va o'zi qanaqadir mablag' motivatsiyani, anaqa qiladi, his qiladi. Shuning uchun mana shu narsalarga biz e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Haqiqatdan agar ayol kishi "Man bundoq qilish kerak, undoq qilish kerak" desa, erkak kishiga yoqmaydi. "Men san man turib san man uchun qaror chiqaryapsan" degan gaplar bo'ladi-da. Xuddi shundoq. Xuddi shundoq. Demak, mana shu, bu o'ta muhim va asos qonunlar hisoblanadi oilada. Demak, birinchi qonunga, o'tadigan bo'lsak, misol uchun, mutlaq baxt tushunchasi yo'q, balki muvaffaqiyat tushunchasi borligi haqida bilishimiz kerak bo'ladi. Chunki baxt deganda hamma har xil tushunadi-da. Ikkinchi o'rindagi boya aytilgan ikkinchi tomon haqida gapirsak bo'ladi va uchinchisi mana hozir aytilgan narsa. Xo'p, yana nima narsalar bor? Erkak va ayolning psixologiyasi, uning yaralishini e'tiborga oladigan bo'lsak,
Ya'ni bilishimiz kerak bo'ladigan narsa, uni yaralishi, uni missiyasidan kelib chiqqan holatda ayol kishi erkak kishini sukut saqlamoqligini va erkak kishi ayol kishini ko'p gapirmoqligini ko'tarishi kerak bo'ladi. Hmm. Tushunishi kerak bo'ladi. Ayol kishi ko'p gapirishi mumkin. Ikkinchi tomonga o'zining hissiyotini to'kib sochishi kerak bo'ladi. Ayol kishi endi insondan yaratilganda, uni hissiyoti yuqori bo'ladi. Nimanidir gapirish kerak bo'ladi. Biz tuproqdan yaratilganmiz. Ular insondan yaratilgan. Hmm. Tuproqqacha o'rtada bitta bekat bor, u inson edi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun erkak kishi uni bilag'on deb tushunish kerak emas. Ayol kishi eriga nimalarnidir gapirib, unga amal qilmasligi mumkin. Erni so'zini olmasligi mumkin. Tushunyapsizmi? Lekin shunda ham erkak kishi tinglash kerak bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom anaqani Ummu Zara haqida, Abu Zara haqidagi hikoyani Oysha onamiz aytganlarida juda uzun hikoya edi. Oysha onamiz Payg'ambar alayhissalom to'liq tinglaganlardi. Ya'ni to'liq tinglashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ko'p gapiruvchi inson deb yurmasligimiz kerak bo'ladi. Buning muqobilida erkak kishi gapirmasligi mumkin. Erkak kishi gapirmasligi bizni hissiyotni o'zi biroz ozligimiz bor. Nisbatan ayol kishiga. Undan keyin erkak kishi gapirmasdan sukut saqlamoqligi bu kimnidir o'ylayapti degani emasda. Qanaqadir reja qilyapti, kimgadir xayoli ketib qoldi degani emas. Erkak kishini o'zini xos bir g'ori bor. O'sha g'orga kirishi mumkin. Misol uchun, ya'ni o'zi bir nima desam bo'ladi, o'zi yolg'iz qolish xohlaydi ba'zi o'rinlarda. Chunki o'zining hayotiga cho'mib ketadi. O'zi bilan o'zi g'arq bo'lib qolishi mumkin. Buni ayol kishi tushunish kerak bo'ladi. Bu holatda uning sukutini, uning kam gapini ayol kishi qabul qilmoqligi to'g'ri bo'ladi. Bu 4-muhim qoida edi. Xo'p, yana qanaqa qonunlar bor? Yana aytiladigan doim bo'ladigan narsa shuki, hech ham tilingizdan rahmat degan so'z tushmasligi kerak bo'ladi. 5-qoida. Erkak ayol er-xotin munosabati doimo nima bo'lishidan qat'iy nazar rahmat deyishimiz kerak bo'ladi. Ba'zi inson aytadiki, rahmat demoqlikka men hech qanaqa sabab topa olmayman deydi. Unaqa bo'lishi mumkin emas. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, erkak kishi ayoliga qarata aytishi mumkin, boringiz uchun shukr va boringiz uchun rahmat sizga. Xuddi shu narsani ayol kishi eriga qarata, siz boringiz uchun rahmat va shukr deyishi mumkin. Tushunyapsizmi? Bu sehrli so'z. Bu o'sha qalbgacha yetib boradigan so'z. Hech ham erkak kishi yoki ayol aytish kerak emasda, o'zi nafaqa qilish kerak, o'zi uyga ro'zg'or olib kelish kerak degan so'z gapirish kerak emas. Erkak kishi o'sha 3 ta narsaga muhtoj bo'lsa, 3 tadan bittasi motivatsiya bo'ladi. Har qanday buyuk erkakning ortida buyuk ayol bor. Har qanday singan erkakning ortida singan ayol bor. O'rni yo'q erkakning ortida hech kim yo'q. Hatto Payg'ambar alayhisalomning hayotlariga qaraydigan bo'lsak, onalarimizning buyuk deylik maqsadlari, missiyalaridan biri Payg'ambar alayhissalomga berilgan boyagi motivatsiya bo'lgan. Xadija onamizdek motivatsiya biron bir ayol berganmikan eriga? Yoki Ummu Salama onamiz Hudaybiyadagi misol uchun so'zlari. Bularning hammasi ya'ni erkak kishi muhtojda. Shuning uchun aytiladiki, erkak kishi maqtalish xohlaydi. Biron bir yutug'i uchun, biron bir qilgan amali yoki yutug'i uchun kichkina va kam bo'lsa ham 2 ta non olib keldim. Rahmat amajon, boringizga shukr. Yaxshiyam siz bor ekansiz. Erkak kishi xohlasin, xohlamasin, baribir nima qiladi, motivatsiyani oladi. Shuning uchun bu narsani biz topishimiz kerak bo'ladi. Yana aytiladiki, nima narsaga biz e'tibor va diqqatimizni qaratadigan bo'lsak, u narsa ko'payib boraveradi. Bu psixologiyada bor. Nima narsaga e'tiboringizni qarating, rahmat dedingizmi, o'sha sifat oshib boradi. Ziyoda bo'ladi. Nima narsaga e'tibor qaratmadingizmi, kamayib boradi. Shuning uchun doim aytiladigan narsa, men sizni yaxshi ko'raman, sizni sevaman, shunga o'xshash so'zlar, iboralar gapiriladi. Albatta bu iboradan so'ng buning sababi ham aytilgani yaxshi bo'ladi. Misol uchun, men sizni yaxshi ko'raman, chunki mana shu sifatingiz yoqadi. Tushuntira oldimmi? Mana shu sifatlarga e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'ladi. Sizga rahmat, chunki mana shu sifatingiz uchun deyishimiz kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki e'tiborimiz boya sifatga, boya xarakterga qaratadigan bo'lsak, aynan shu xarakter o'z-o'zidan ziyoda bo'ladi. Xo'p, undan keyingisi bilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni az-zawaj huwa al-aqd deyiladi. Vaqtun nikah. وليس هو يعني وليس هو عقد العمل. Ya'ni oila munosabatlari bu aqdi nikoh. Bu nikoh shartnomasi, bu ish shartnomasi emas. Ish
bo'ladigan dogovor shartnomalar bor-ku, ishga kiradigan xodim uchun. Bu unaqa shartnoma emas edi. Mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Demak, nima degani bo'ladi bu? Nima degani bo'ladi? Bu nikoh aqdi bo'ldi. Bu ish aqdi yoki ish shartnomasi bo'ladimi? O'z-o'zidan bu narsani ulamolar aytadiki, aqdul musharaka deyiladi. Demak, o'zaro hamkorlikda qurilgan bu bir bitim. Shunaqa taraflar bor, erkak kishining so'zi faqatgina o'tadi. Shunaqa so'zlar bor yoki tomonlar bor yoki shunaqa hodisalar bor. Ayol kishining so'zi o'tuvchiroqdir. U bilan buni nima qilish kerak? Ajratib olish kerak bo'ladi. Va albatta o'rtadagi narsalarda u bilan buning o'rtasidagi muammolarda o'zaro maslahat, o'zaro munosabat, o'zaro muzokara qilish kerak bo'ladi. Chunki bu, bilasizmi, bu narsa rahbar yoki xodim o'rtasidagi munosabat emasda. Shuning uchun munosabatlarga keladigan bo'lsak, munosabatlar deylik, vertikal bo'ladi. Misol uchun yoki gorizontal bo'ladi, yoki ufuqiy bo'ladi. Nima degani? Misol uchun bo'lishi mumkin. Munosabat tepadan pastga qarab bo'ladi. Tepadan pastga. Ya'ni, deylik, ota-ona bilan farzand o'rtasidagi munosabat. Rahbar bilan misol uchun xodim o'rtasidagi munosabat bo'lishi mumkin. Yoki pastdan tepaga bo'lishi ham mumkin. Farzand bilan ota-ona o'rtasidagi munosabatni misol qilsak bo'ladi. Lekin shu bilan birgalikda ufuqiy deyiladi. Keng taraladigan. Ufuqiy munosabat degani nima edi? Ufuqiy munosabat degani tengma bilan teng bo'ladigan munosabat. Teng bilan teng. Xo'p, er-xotin o'rtasidagi munosabat qandoq bo'lishi kerak bo'ladi? Qaysi to'g'ri? Biz tepadan pastga qaratamizmi? Ba'zan pastdan tepaga qarab qaratamizmi? Yoki tengma-teng bo'ladimi? Bilasizmi? Oqil erkak va oqil ayol uchalasidan ham foydalanadi. Uchala texnikadan ham foydalanadi. Shuning uchun men doim hayron qolaman. Abu Darda radhiyallohu anhu sahobiy. Bilasizmi, shu kishining so'zlari bor. Bu kishi hech qayerda o'qimaganlar. Bakalavr bo'lmaganlar, magistr bo'lmaganlar, misol uchun, bir psixolog bo'lishmagan, misol uchun, oila bo'yicha, oila munosabatlari bo'yicha mutaxassis bo'lishmagan, lekin ularni bir yarim qator so'zlari bor. Kelingki bir qator bo'la qolsin. Ummu Dardo ayollarga qaratgan aytgan so'zlari bor. Aytganlarki, mana shu so'z oilani ushlab qolishga sabab bo'ladi-da. Bu judayam buyuk so'z. Aytganlarki, agarda man Abu Darda ayollarga qarata aytganlar, agarda mani jahlim chiqsa, siz biroz pastga tushing deganlar. Agarda sizni jahlingiz chiqadigan bo'lsa, unda men biroz pastga tushaman degan. Tushunasizmi? Mana shu narsa o'zaro musharaka deyiladi. Er-xotin bir ho'kiz deyilardi-yu eskitdan, ya'ni qo'sh ho'kiz deyilardi. Xuddi shu singari bu musharaka o'zaro hamkorlikda bo'ladigan munosabat. Shuning uchun ajratib olish kerak bo'ladi. Qaysi so'z erkak kishiga taalluqli bo'ladi? Qaysi qaror erkak kishi uchun bo'ladi? Qaysi qaror ayol kishi uchun bo'ladi? Chunki ayolga taalluqli qiz bola tarbiyasiga, qizning xos hayotiga bo'ladigan so'zlar bo'lishi mumkin-da, qarorlar bo'lishi mumkin. Va qaysi qarorlarda biz nima qilamiz? O'rtani olamiz, o'zaro maslahat qilamiz. Bu juda ham muhim. Va eng oxirgi, muhim bo'ladigan qonunlardan yana biri, bilasizmi, hech qachon er-xotinlik munosabatida ayol erkaklarga nisbatan yoki erkak kishi ayoliga nisbatan umumlashtirish kerak emas. Nima demoqchiman bu narsa bilan? Ya'ni ayollar gapiradi, hamma erkak shunaqa. Misol uchun, chunki turmush o'rtog'idan qanaqadir sifat ko'rgan bo'lishi mumkin, qanaqadir holat bo'lgan bo'lishi mumkin, ajragan bo'lishi mumkin. Xuddi shu singari erkak kishi aytishi mumkinki, hamma ayollar o'zi shundoq. Shuning uchun mutaxassis aytadiki, agarda jaholatdan iborat bir bino quraman desangiz, o'sha binoni asosi fundamenti umumlashtirish bo'ladi. Chunki har bir inson o'zining xos qarashi bor, dunyoqarashi bor, mafkurasi bor, uning fikri bor va hokazo. Buni esdan chiqarmaslik kerak bo'ladi. Shuning uchun hech qachon ta'mim deydi ulamolarimiz, ayol kishi eridagi biron narsani ko'rib yoki ayol eridagi biron narsani ko'rib, erkak kishi ayoldagini ko'rib, hech qachon umumlashtirmoqlik kerak emas. Bundan yiroq bo'lishimiz kerak bo'ladi. Mana shunga o'xshagan qonunlar bor. Bular endi juda ham muhim qonunlar, tillo qoidalar deyiladi. Agar mana shu narsalarga qanaqadir amal qilsak, albatta muvaffaqiyatli bo'ladi deb o'ylayman va o'rtadagi nizolarni chiroyli chiqib ketmoqlik uchun bir yengil bir yo'l ochiladi va rohat, e'tibor bilan yashash ham oson bo'ladi.